Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz melioratsiya va yer tuzish fanining yer tuzish modulidan iborat bo'lib, 7-chi mavzu joyda masofani o'lchashning zamonaviy geodezik asboblardan foydalanish, chiziqlarni orientirlash deb nomlanadi. Bugungi darsimizda 4 rejadan iborat. Birinchisi, joyda nuqtalar o'rnini belgilash va chiziq o'tkazish. İkincisi, masofani o'lchash usullari va asboblar. Uchinchi, orientirlash. To'rtinchisi, chiziqning haqiqiy va magnit azimutlari ular orasidagi munosabat deb nomlanadi. Demak, birinchi navbatda geodezik ishlarni olib borish jarayonida, ya'ni syomka qilish jarayonlarini bajarish uchun nuqtalarning o'rinlarini bihalar yordamida belgilab olinadi. Uning saqlanish muddati va sharoitiga qarab turlicha bo'lishi mumkin. Belgilangan nuqtaning yo'qolmasligi uchun uning o'rnida oziqlar topiladi va atrofi uchburchak yoki to'rtburchak shaklidagi ariqchalar qazib qo'yiladi. Demak, agar belgilar qo'yiladigan nuqta muhimroq ahamiyatga ega bo'ladigan bo'lsa, bu va ko'proq muddat saqlanishi belgilangan bo'lsa, unda yog'och ustunlar yoki temir truba, unda bo'lmasa beton monolit bilan mahkamlanishi ham bo'ladi. Nuqtalarni joyda tez topish uchun ular tashqi belgilar, ya'ni vihalar bilan belgilanadi. Viha nima? Geodeziyada qo'llaniladigan viha uzunligi 2-3 metr bo'lgan, yuqoriligi 3-5 santimetr bo'lgan oq va qora oq-qora yoki qizil-qora rangga bo'yalgan bir uchiga temir qoplangan olatayoq hisoblanadi. Demak, joydagi to'g'ri chiziq uning 2 uchida o'rnatilib, vihalar bilan belgilanadi. Demak, joyda chiziq o'tkazish uchun nima qilinishi kerak? Joyda chiziq o'tkazish uchun pedalik, po'lat lenta va vihadan quyidagicha foydalanadi. Tekis joyda chiziqni o'tkazish jarayonida A va B nuqtalarini olish kerak va A nuqtada pedalikni o'rnatib, D nuqtaga qaratiladi va 1-chi, 2-chi, 3-chi joylarga, nuqtalarga vihalar o'rnatiladi. Bu vihalarning o'rnatilishidan maqsad chiziqning to'g'ri olinishi. Demak, bu yerda A nuqtadan qaralganda bu yerdagi 3-chi nuqtada ko'rsatilgan viha ko'rinmasligi kerak. Shunda chizig'imizning to'g'ri olinayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, chiziq olish usullari 3 xil usulda chiziq olinadi. Tekis joyda chiziq olish usuli, tepalik orqali chiziq olish usuli va uchinchisi jarlik orqali. Ya'ni birinchisi tekis joylarda chiziq olinish jarayonida ham tekis joylarimiz ham qadr-budurliklar, har xil kichikroq past balandliklardan iborat bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bu yerdagi yerning balandligi har xil bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. Lekin tepalikdan chiziq o'tkazilayotgan vaqtda ham A va B nuqtalarining orasida S, D nuqtalarga ham vihalar o'rnatilishi kerak. Demak, jarlik orqali A va B nuqtani orasidagi masofani o'lchash jarayonida ham xuddi shu holatdagi ishlar bajariladi. Demak, joyda masofani 3 xil usulda aniqlash mumkin. Demak, birinchisi bevosita aniqlash, ikkinchisi vositali aniqlash, foydalangan holda uzunligi aniqlash. Masofani bu usulda o'lchash uchun po'lat lenta, ruletka yoki invar simdan foydalanamiz. Demak, bu asboblar, ya'ni po'lat lenta va invar simlar 64% temirdan va 34% nikeldan qotishmalardan tayyorlanishi belgilangan. Nima uchun? Bu lentalardan va invar simlardan uzoq muddatli foydalanish ko'zda tutiladi. Sababi u har xil ob-havoli sharoitlarda foydalanilganligi uchun u zanglamasligi kerak va uzoq muddatga bardoshli bo'lishi uchun ular nikel va temir qotishmalaridan foydalanib tayyorlanadi. Demak, mana shu po'lat lenta va invar simlar orqali biz to'g'ridan to'g'ri masofani o'lchashimiz mumkin. Endi uchburchaklar
Yani bundan keyin masofani o'lchash asbobi yordamida to'g'ri-to'g'ri o'lchamasdan uning uzunligini biror bir boshqa o'lchash natijalaridan, masalan, matematik formulalar orqali hisoblab topishga, demak, vositali o'lchash deyiladi. Agarda uchburchakning 3ta burchagi va 1ta tomonini o'lchash natijalaridan foydalanib, qolgan 2 tomonini esa semiz va teoremasi orqali aniqlashgan vositali masofa o'lchash deyiladi. Demak, Polat lentaning ko'rinishi bu yerda tasvirlangan. Demak, mana bu yerda Polat lentaning ko'rinishi, demak, yer o'lchash lentasi, ya'ni Polat lenta. Bu yerda ikkita kishining Polat lentada yer masofasini, ya'ni masofani o'lchash, chiziq uzunligini o'lchash jarayoni keltirilgan. Polat lentaning ko'rinishi, demak, bir rasmda Polat lentalar 20 metrgacha bo'ladi. 20 metrlik Polat lentalar, demak, 15 millimetr yoki 20 millimetr kenglikdagi Polat lentalardan iborat. Demak, bu yerda qoziqchalar xaltaga osilgan qoziqchalar 6tadan 10tagacha qoziqchalardan iborat. Demak, bu yerda Polat lentaning ko'rinishida ko'rinishicha birinchisi shtrix, ikkinchisi xalta, uchinchisi piston, to'rtinchisi plastinka, beshinchisi teshik. Demak, 6-si o'lchash bajariladigan chiziq va 7-si esa dastak. Demak, Polat lentaning ikki tomonida dastaklar var va ular ushlab ko'tarib yurish uchun va ikki tomonga tortib yurish jarayonida foydalanish uchun dastaklar qo'yildi. Joyda Polat lenta bilan o'lchanadigan chiziq uzunligi quyidagi ifoda bilan berilgan. Demak, D barobar L ko'paytirilgan N va plus N. Bu yerda harflar nimadan iborat? Demak, D chiziqning uzunligi, L Polat lentaning uzunligi, N Polat lentaning necha marta ko'chirilishi, R esa ortiq qolgan yoki yetmay qolgan masofa hisoblanadi. Demak, masofa 20 metrlik Polat lenta bilan o'lchanganda L ning o'rniga 20 qo'yiladi. Demak, N nima? Demak, 20 metrlik Polat lentani agarda biz 210 metr masofani o'lchaydigan bo'lsak, demak, 20 metrdan 10 marta qo'yamiz. Demak, endi o'rniga 10 marta qo'yilishi kerak. Demak, qolgan 10 metr esa u yetmay qolgan yoki ortiq qolgan masofa kishiriladi. Ya'ni teskari yo'nalish, oldinga to'g'riga borish va qaytib kelish, to'g'ri va teskari o'lchash natijalarida uning xatoligi aniqlanadi. Lentadagi chiziq uzunligi, demak, agarda yo'l o'rilgan bedazor bo'ladigan bo'lsa yoki tekis yerda joylarda esa 1/3 millik, o'rtacha sharoitda 1/2 millik, noqulay sharoitlarda, ya'ni haydalgan yerlarda yoki quvloq jarliklar orqali masofa o'lchash yo'llarida 1/1 millik nisbiy chekki xatoliklarga yo'l qo'yilishi belgilanadi. To'g'ri va teskari yo'nalishlarda o'lchangan uzunliklar qiymatlaridan farqlar tegishlicha 1/2000, 1/1.5000 va 1/1000 bo'lishiga yo'l qo'yiladi. Masalan, poligon uchlarini birinchi, ikkinchi nuqtalar orasidagi masofani o'lchashda, demak, to'g'ri o'lchashda, ya'ni birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtagacha borib o'lchanishi, demak, bu 168.131 metrni tashkil qildi. Endi ikkinchi nuqtadan birinchi nuqtaga qaytib kelish masofasi qaytish teskari usulda esa 168.23 metrni tashkil qildi. Ular orasidagi farq metrda, demak 0.08 metrni tashkil qiladi. Demak, ikkita sonning o'rtacha masofa esa 168.27 metrni tashkil qiladi. Tomon o'lchashning nisbiy xatosi esa D, demak, to'g'ri o'lchash jarayoni va teskari o'lchash jarayonlarining nisbati, ya'ni barobar 0.08 ikkalasining farqi bo'lingan 168.27 metr bu o'rtacha masofa va bo'lingan 2000. Demak, bu lentadagi o'lchash uchun qulay joylashganligini. Hozirgi davrda chiziqlarni o'lchash uzunligi 30 metrlik, 50 metrlik bo'lgan polat va fiberglasli ruletkalar aylanasi 30 santimetrli aniqlikdagi o'lchash g'ildiraklari oddiy sirtlar uchun 30 metr
qaytariladiganlar uchun esa 100 metr masofagacha bo'lgan masofada 3 mm xatolikka yo'l qo'yishi bilan aniqlanadigan o'lchash ruletkalari ham foydalaniladi. Demak, mana bu yerda masofa o'lchash ruletkalari bugungi kunda foydalanilayotganlar ko'rsatilgan. Demak, mana bu yerda ruletkalar. Bu yerda esa elektron xuddi velosipedga o'xshagan roli mavjud. Va bu orqali chiziq uzunligini o'lchash mumkin. Chiziq uzunligini mana bu yerda ko'rsatilgan datchik orqali, demak, ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda o'sha datchikning alohida tasvir ham keltirilgan. Demak, ular orqali masofani biz o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Demak, joyda masofani bevosita va vositali dinamometr deb ataluvchi asbobdan foydalaniladi, ya'ni uzoqlik masofani o'lchovchi. Demak, dinamometr asboblaridan ham va lazerli qurilmalardan ham foydalanadi. Geodezik asboblarda ko'rish trubalari olisdagi buyumlarni kuzatish uchun qo'llaniladi. Ko'rish trubalaridagi kalta shtrixli iplar esa dinamometr, ya'ni uzoqni o'lchash iplari ham deyiladi va masofani aniqlash uchun xizmat qiladi. Optik dinamometrlardan eng ko'p tarqalgani bu iplik dinamometr hisoblanadi. Iplik dinamometrlardan ko'proq foydalanadi. Elektromagnit, radio yoki yorug'lik dinamometrlarida masofani o'lchash aniqlanadigan masofa radio yoki yorug'lik diapazonida elektromagnit to'lqinlari o'tishi uchun kerakli bo'lgan vaqt o'lchashiga asoslanadi. Demak, svetodinamometr bu yorug'lik dinamometrini yuritadi va radio dinamometr esa radio to'lqinlari orqali ishlaydigan asbob. Demak, bu asboblar bilan ham masofani o'lchash mumkin. Demak, ikkita nuqta orasidagi masofani svetodinamometr va radiodinamometrlar bilan o'lchash jarayonida, demak, elektromagnit to'lqinlarning shu nuqtalar orasidagi tarqalish vaqtini aniqlashga asoslanadi. Masalan, A va B nuqtalar orasidagi masofani o'lchash uchun A nuqtaga dinamometr o'rnatiladi va B nuqtaga esa o'sha yorug'lik svetodinamometr yorug'likni qaytaruvchi atrajator o'rnatiladi, ya'ni nurni qaytaruvchi to'siq hisoblanadi. Demak, mana shu nurni qaytaruvchi asbob o'rnatilgandan keyin oradagidagi masofa hisoblanadi. Demak, buning uchun nurlarning dinamometrdan nur qaytarishga yetib borgan va unda aks etib dinamometrni qabul qilish moslamasiga qaytgan vaqtda t-ni hisoblab topgach, A va B orasidagi masofani quyidagi ifoda orqali hisoblashimiz mumkin. Ya'ni d masofa barobar d ko'paytirilgan t taqsim 2. Bu yerda d elektromagnit to'lqinlarining atmosferada tarqalish tezligi hisoblanadi. Demak, bugungi kunda zamonaviy elektron asbob uskunalardan ham masofani o'lchashda foydalaniladi. Bugungi kunda eng ko'p foydalanilayotgan Topcon S105 elektron taximetr hisoblanadi. Bu elektron taximetr nima maqsadda foydalanadi? Elektron taximetrlarda gorizontal va vertikal burchaklarni o'lchashda hamda masofani o'lchashda foydalanadi. Demak, bu asbob orqali vertikal burchaklarni, demak, -48 gradusdan +90 gradusgacha bo'lgan oraliqda o'lchash mumkin. Gorizontal burchaklarni esa 0 gradusdan 360 gradusgacha ham o'lchashimiz mumkin. Buning ichki xotirasi 10 mingta nuqtadan olingan ma'lumotlarni saqlashga ega va qo'shimcha ravishda 8 GB fleshkasiga ham ega. Tartibga qo'yish kerak bo'ladi. Bu asbobimiz -30 gradusdan +50 gradusgacha Selsiy bosimida, ya'ni temperaturada ishlashi mumkin. Demak, bu asbobning og'irligi 5.6 kg va Yaponiyada ishlab chiqarilgan asbob hisoblanadi. Demak, u Bluetooth orqali ham ishlaydi. Mana bu yerda esa xuddi shu asbobning atrajatori, ya'ni nur qaytaruvchisi, ya'ni nurni qabul qiluvchi nur qaytargich asbobi ko'rsatildi. Topcon S105 elektron taximetrining bu yerda o'zining chemodanida joylashganlik holatiga kelgan elektron taximetr hisoblanadi.
elektron gezleyici asbob bo'lib, vertikal, horizontal va masofani o'lchashda foydalanadi. Turlardan iborat, ya'ni bu elektron jadalik hisoblanadi, mana bu lazer davlanı hisoblanadi, bu ise kompyuter maxsus o'sha elektron taxometr orqali olingan ma'lumotlarni qayta ishlash maqsadida maxsus dasturlar asosida foydalanadigan kompyuter. Demak, u maxsus nur qaytaruvchi asbob yordamida ishlaydi. Demak, maxsus nur qaytaruvchi asbob yordamida ishlash jarayonida jadal elektron taxometr orqali 30 santimetrdan 5000 metrgacha bo'lgan, ya'ni 30 santimetrdan 5 kilometrgacha bo'lgan masofani o'lchash mumkin. Nur qaytaruvchi asbobsiz ishlatilganda bu asbob bilan elektron taxometr bilan 30 santimetrdan 500 metrgacha bo'lgan masofani plus minus 3 millimetr xatolikda o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Biror bir joy planini chizish uchun joyda o'rnatilgan ochiq yoki yopiq poligon, ya'ni ko'p burchak tomonlarining gorizont tomonlariga nisbatiga yo'nalishini aniqlash kerak. Shuning uchun ham chiziqlarni orientirlashni bilish kerak. Har qanday chiziqning yo'nalishi shu chiziq bilan boshlang'ich yo'nalish deb qabul qilingan chiziq orasida hosil bo'lgan burchak yordamidan aniqlanadi. Shuni orientirlash burchagi sifatida alfa burchak, ya'ni OC chizig'iga nisbatan O'ga nisbatan yo'nalishga alfa orientirlash burchagi yordamidan. Ya'ni OX boshlang'ich yo'nalish, OS esa OS chizig'ining OX ga nisbatan yo'nalishi, ya'ni alfa burchak orientirlash burchagi yordamida aniqlanishi kerak. Demak, chiziqlar yo'nalishi azimut, direksion va rul burchaklari yordamida aniqlanadi. Atrofimizdagi ko'pgina obyektlar bizga orientirlash vazifasini o'tashi mumkin. Masalan, bu yerda qutb yulduzi, qutb yulduzi tomon kechasi, qutb yulduzi tomon bilan turgan daraxtlarning to'qnashuvi. Shimol tomonni aniqlash yordamida. Daraxtlar shimol tomonni aniqlash yordamida. Shimol uyalari shimol tomonni aniqlash yordamida. Va daraxtlar ham shimol tomonni aniqlash yordamida. Demak, mana bular ham bizga orientirlash vazifasini o'tashi mumkin. Xuddi shuningdek, daraxtlarning shimoliy qismida daraxtlardan qanday qilib shimol tomonni aniqlashimiz mumkin? Daraxtlarning shimoliy qismida mo'h va yashanliklarning sezilarli darajada ko'p bo'lishi kuzatiladi. Degan holatda biz o'rmonzorda yoki to'qayzorlarda bo'ladigan bo'lsak, bunday joylarda biz chumoli uyalariga qarab shimol tomonni aniqlashimiz kerak. Demak, chumoli hamma o'z uyalarini daraxt yoki butalarning shimoliy tomonida quradi. Azimut nima? Azimut bu o'q meridianining shimoliy qismidan soat strelkasi yo'nalishi bo'yicha chiqib, berilgan chiziqni kesguncha bo'lgan burchak qiymatiga aytiladi. Ya'ni 0 gradusdan 360 gradusgacha ham o'lchanadi. Demak, A harfi bilan belgilanadi. Joydagi biror chiziq uzunligini, yo'nalishini aniqlashda boshlang'ich yo'nalishda geografik meridian qabul qilinsa, geografik meridian qabul qilinsa, demak, ular orasidagi orientirlash burchagi haqiqiy azimut bo'ladi. Demak, magnit meridian qabul qilinadigan bo'lsa, unda paralel bo'lgan chiziq qabul qilinsa, direksion burchak bo'ladi. Agarda magnit azimut qabul qilinsa, magnit azimut. Yoki OC chizig'ining magnit azimuti hisoblanadi. OC chizig'ining OC chizig'i magnit azimuti MA. Demak, mana bu magnit azimut. Endi AO A yerda OC chizig'ining haqiqiy azimuti. Demak, haqiqiy azimut mana bu shimoldan g'arbga geografik meridiandan o'tgan mana bu burchagimiz OC chizig'ining haqiqiy azimuti hisoblanadi. Demak, alfa, demak OC chizig'ining direksion burchagi. Demak,
Aksiyonu okur, paralel çizikini oluştur. Çizikini oluyken, uşak paralel çizikten olsa çizikli geçe bölgen burçayımız, demek bu olsa çizikinin direksiyon burçayıydı. Hakiki azimut olan magnet azimutu ve direksiyon burçay başlangıç yönelişinin şimal tamamından başlar saat ilkesi bu işe yönelerdi ve 0 gradistan 360 gradis geçe burçay. Azimut saat neyle boylar, şimaldan arayetleri karar, yönelgen burçak hesaplanadı. Demek bana bu rasımımızda, bana bu darah geçe bölgen masafa, yani bu tam şimal tamam, canlı tamam, gar tamam, bu ise şart var. Şimaldan darah geçe bölgen azimut burçakımız 36 gradis. Demek şimal tamamdan bir kursu. Şimal tamamdan doğru 360 gradis geçe, 0 gradisden 360 gradis geçe ham. Azimut burçak olacağını şey yukarıda ayrı buldu. Demek darak geçe bölgen azimut burçakımız 36 gradisi taşıdı. Demek yönelişi şimalından şartta kaldı. Yani şartta, şart geçe 90 gradis. Canubi şart, canubi şart geçe, bana bu daraktığımız geçe bölgen burçakımız, azimut burçakımız 135 gradisi taşıdı. Şimaldan canıp geçe bölgen burçakımız 180 gradis. Canıp geçe bölgen burçakımız demek 228 gradis. Şimdi, garp tonun geçe bölgen, şimaldan garp tonun geçe bölgen azimut burçak 170 gradisini taşıdı. Ve şimaldan garp geçe bölgen, şimaldan garp geçe bölgen burçakımız demek ki yurtta bana bu zavut geçe bölgen burçak olacaklar ki 330 gradisini başlatıyor. Predmetler karatkan azimutlu anıklaşma mümkün. Demek kompasını koyup durup, demek bana ben burçakını alışımız mümkün. Yol geçe bölgen burçakımız 210 gradisi başlatıyor. Ve bana bu darak geçe bölgen burçakımız 330 gradisini çimaldan 330 gradisini başlatıyor. Demek bu azimutlarının yönleşiyor. Şimdi azimutlar doğrudan doğru, doğru ve teskari yönelişte bu. Demek eğer de azimutlar en çizgının azimutlarını koyduğun olsa doğru azimut, M'den M geçe doğru azimutumuz A'da. Teskari azimutumuz M'den M geçe olmayarken de bana bu alfa 1 azimut sorular. Şunun için ham eğer de azimutlar yönelişte M'den N geçe yönelişte ölçün etken olsa doğru azimut değildi. Eğer de azimutlar M'den N geçe ölçün etken olsa teskari azimut doğru azimut ve teskari azimutlarının birbirinden farkı 180 gradiske farkı. Demek teskari azimut beraber doğru azimut plus 180 gradiske. Direksiyon burçak ne? Direksiyon burçak bu bir doğru çizikli yotgan iki noktadan o'tgan meridianlarning bir-biriga paralel bo'lmaganligi sababli bu noktalardagi azimutlar ham bir-biriga teng bo'ldi. Ya'ni azimut 1 azimut 2 ga teng emas. Shu sababli ham ikkinchi noktadagi azimutni aniqlash qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham bu yerda azimut o'rniga direksion burchakdan foydalaniladi va u alfa harfi bilan belgilanadi. Direksiyon burçakta zonanın ok meridiyanı yok ki onge paralel bölgen çizikten çıkıp verilgen çizikteçe bölgen burçak kıymatıya direksiyon burçak kıymatı. Demek o ham 0 gradistan 360 gradis geçe olacağına. Direksiyon burçak ham azimut singarı doğru ve teskarı bu. Teskarı direksiyon burçak, doğru direksiyon burçaktan 180 gradiske farklar. Yani direksiyon burçak bir, beraber direksiyon burçak plus direksiyon gradis. Hakiki azimut, magnet azimutu ve direksiyon burçak başlangıç yönelişinin şimali tamamından başlar, saat strelkası yönelişi boyunca 0 gradistan 360 gradis geçe ölçü. Hakiki azimut ile magnet azimutu birbirinden sigma ile farklılar. Bu burçak magnet strelkasının ağır burçak gibidir. Hakiki azimut bilan yaqinlash burchagi. Rum burchagi nima deb aytiladi? Rum burchagi
deb u meridianining shimoliy yoki janubiy qismidan xohlagan tomonga chiqib berilgan chiziqni kesguncha bo'lgan burchak qiymatiga rul burchagi deyiladi va u 0 gradusdan 90 gradusgacha o'lchanadi. Rul burchaklarining qiymatini oldiga koordinata choraklarining nomi ham yozilgan bo'ladi. Ya'ni shimoliy sharq, shimoldan g'arbga, janubdan sharqqa, janubdan g'arbga. Demak, bu yerda rul burchaklari keltirilgan. Demak, tarixga e'tibor beradigan bo'lsak, shimoliy tomondan xohlagan tomonga chiqdi. Shimoliy yoki janubiy qismdan xohlagan tomonga chiqdi. Berilgan chiziqni kesguncha bo'lgan burchak qiymatiga rom burchagi deb aytiladi. Demak, bu yerda yo'nalish shimoldan sharqqa, shimoldan sharqqa rom burchagi daraxtgacha bo'lgan rom burchak 50 gradusni tashkil qiladi. Ikkinchi, mana bu ustungacha bo'lgan burchagimiz. Bu burchakning yo'nalishi janubdan sharqqa. Janubdan sharqqa rom burchagimiz 32 gradusni tashkil qiladi. Uchinchi chorakda rom burchagimiz 40 gradus, yo'nalishi janubdan g'arbga. Mana bu ungacha bo'lgan burchagimiz rom burchagi 40 gradusni tashkil qiladi. Va 4-chi chorakka daraxtgacha bo'lgan masofa azimut va rom haqiqiy meridian yo'nalishidan hisoblansa haqiqiy azimut yoki haqiqiy rom. Agar magnet meridiani yo'nalishidan hisoblansa, magnet azimuti va magnet rotlari. Haqiqiy azimutlar va rotlar geodezik o'lchashlar natijasida magnit burchaklarini aniqlash mumkin. Azimut va rot burchaklari orasida bog'lanish qanday bog'lanish? Demak, rot burchaklari hamma vaqt choraklar va yo'nalishlar bilan beriladi. Demak, direksion burchak qiymati rot burchagidan 90 gradusdan kichik. Birinchi chorak. Ikkinchi chorakda 90 gradusdan katta bo'ladi va 180 gradusdan kichik bo'ladi. Uchinchi chorakda 180 gradusdan katta bo'ladi va 270 gradusdan kichik bo'ladi. To'rtinchi chorakda 270 gradusdan katta bo'ladi va 360 gradusdan kichik bo'ladi. Direksion burchaklar, ya'ni rom burchagi azimut burchakka va direksion burchakka. İkinci çorakta rul burçagimiz nimaga teng? Rul burçagimiz 180 gradus minus azimutga teng. Yoki direksion burçakka teng. Üçüncü çorakta rul burçagimiz direksion burçak minus 180 gradusga teng. Dördüncü çorakta ise 360 gradus minus direksion burçakka. Rul orqali direksion burçakni aniqlash. Agar da rom berilgan bo'lsa, direksion burchak qanday aniqlanadi? Birinchi chorakda direksion burchagimiz rom burchagiga teng. Ikkinchi chorakda direksion burchagimiz 180 gradusdan romning ayirmasiga. Uchinchi chorakda 180 gradusga romning yig'indisiga. To'rtinchi chorakda esa 360 gradusdan romda direksion burchakni aniqlash mumkin. Demak, bu shakldan foydalanib, rulni quyidagi formulalar yordamida aniqlash mumkin. Birinchi chorakda shimoldan sharqqa qarab rul barobar azimut. Ikkinchi chorakda janubdan sharqqa rul barobar 180 gradus minus azimut. Uchinchi chorakda janubdan sharqqa rul barobar azimut minus 180 gradus. To'rtinchi chorakda shimoldan g'arbga rul barobar 360 gradus minus rul. Yo'nalishlarni rombi ma'lum bo'lsa, direksion burchagi qanday teng bo'ladi. Ikkinchi chorakda janubdan sharqqa. Demak, bu yerda azimut burchagi barobar 180 gradus minus rom. Uchinchi chorakda azimut barobar 180 gradus plus rom. To'rtinchi chorakda shimoldan g'arbga azimut barobar 360 gradus minus rom. Yo'nalishning azimuti ma'lum bo'lganda uning rombini, rombi ma'lum bo'lganda esa uning azimutini aniqlash mana shu yuqorida keltirilgan qoidalar orqali aniqlanadi. Joyda orientirlash. Joyda topografik karta bilan ishlaganda, demak kuzatuvchi ishni o'zi turgan joyini kartada aniqlashdan boshlaydi.
Demek o'zi turgan joyini aniqlab olgandan keyin o'sha joyga nisbatan orientirlash kerak bo'ladi. Bu kartani orientirlash deyiladi. Demak, kartadagi joyni orientirlash uchun kartadagi sharqiy va g'arbiy meridianlarni shimol janub yo'nalishiga, shimoliy va janubiy paralellarni g'arb sharq yo'nalishida ham to'g'rilanadi. Joydagi segmentlarga qarab ham kartani orientirlash mumkin. Demak, mana bu yerda bizning yuqorida aytib o'tilgan ishlarimizni barchasini xuddi shu misollar orqali ishlab chiqsalaringiz, demak, bu dasturni bugungi mavzumuzni mustaqil o'rgangan hisoblanasiz. Yurtda chiziq yo'nalishining direksion burchak qiymati berilganda, uning rombini aniqlash va chiziq yo'nalishining rombi berilgan vaqtda uning direksion hurmatli talabalar, bugungi darsimiz shu bilan yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you.